Men yanvar oyida Neurosel klinikasiga qizimni massajga olib keldim. Oldingi olgan joyimdagi massajimdan uncha qoniqmadim. Qizim 10 oylik bo'lishiga qaramasdan hali o'tirishni bilmasdi, emelamasdi, ya'ni oyog'ini tikka qilib turmasdi. Betga olib kelganimdan keyin 10 kun massaj olganimizdan keyin harakatlari ko'paydi, qizim mustaqil o'tirishni boshladi. Keyingi etapimizda, ikkinchi etapimda qizim emelashni boshladi. Harakatlari ancha tetiklashdi. Uchinchi etapimizni tugatganimizda qizimda rosa katta o'zgarishlar sezdim. Tik turib devorlarni ushlab, xon taxtalarni ushlab yurishi harakatlari ko'paydi, yurish harakatlari. Qizim aktivligini seza boshladim. Keyin biz 4-etapni olishga qaror qildik, chunki men bolamni yanada harakatlari ko'payishini xohladim. Shu massajlardan yaxshi rezultat olganimizdan keyin 4-etapimizni boshladik. 4-etapimizni tugatganimizdan keyin qizim mustaqil yurishni boshladi. Harakatlari ancha tezlashdi. Yaxshi natijaga erishdik shu klinikadan. Menga bu klinikani boshqa klinikalarga qaraganda plus tomonlari LFK mashg'ulotlarini qilishlari, keyin trenajyorniy zallari yoqdi. Trenajyorniy zallarida begovoylarda yurg'izdirishlari, bolani oyog'ini boylab. Men juda ham minnatdorchilik bildiraman bu klinikaga.